19 dekabr soat 12:00 da aktyor ko'rsatuvining finali va bizning mehmonimiz mana Muhammad Iso aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Finalda juri bo'lyapti. Men sizni juda ham ko'p o'sha muxlislaringiz siz kelishingizni xohlashdi. Yo'q. Endi ko'ramiz mana hozir yigitlar tayinlanyapti. Qay birlar g'olib bo'ladi? Endi xudo xolisa vaqt ko'rsatadi. Haligi nima deydi? Oliy hakam deydimi? O'shaning uchun vaqt ko'rsatadi. Xudo xolisa biz boramiz. Mehmonga tomosha qilamiz, fikr bildiramiz va eng kerakligi duo qilamiz. Rahmat katta. Ko'rishguncha.